Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Hozir Facebook sahifamga bir she'r kelib qoldi. O'qib chiqdim. To'g'risi o'qiyapman, ko'zimda yosh bilan o'qidim. Chunki buni sababi hozirgi kunda bo'layotgan xalqni dardi. O'sha dori tufayli 18 nafar yosh go'daklar bu olam tark etishdi. Shoir akamizmi yo opamizmi, singlimizmi, kim yozgani menga to'g'risi noma'lum. Muallifidan uzr so'ragan holda, manda hech ham bunaqa holat bo'lmasdi, lekin bugun shu holatga yo'l qo'yyapman, chunki shu she'rni qo'shiq qilgim keldi. Juda ham ta'sirlandim. Yozgan yurtdoshimizga ming rahmat deyman. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Bu she'rni men qo'shiq qilishim sababi pul uchun emas. Prosta o'zimga yoqqanligi uchun ozgina bo'lsa ham bir e'tiborlaringizga havola qilgim keldi. Maqsadga muvofiq yurdim. Munchoq ko'zi shiftga boqib yotgan bolam nigohida achchiq savol qotgan bolam murg'ak joni o'lim ta'min tortgan bolam keng dunyoni ko'zimga tor etgan bolam dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam to tomirda shayton qoni oqar ekan doktorlar ham cho'ntagingga boqar ekan dori deya ichganing naqd zahar ekan tili chiqmay arshga oxi yetgan bolam dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam bolam Eh bolam Dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam Bolam Eh bolam Dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam Kechagina o'ynab kulib yurgan eding Bir lahzada guldek yuzing qoldi solib Ayt qo'limdan nima keldi otang bo'lib To qiyomat bag'rimni chop etgan bolam Dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam Kimdir yordam berarmi deb giryonasan Qanday ayb ish qildim deya hayronasan eh ajalma sen biznesmen qurbonisan sovuq kunda sovuq qabr yutgan bolam dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam yo'q kechirma dori furush qalloblarni vijdonini pulga sotgan challoblarni och ko'zlarni siloqlarni kazzoblarni butun yurtning yoqasidan tutgin bolam dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam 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 eh bolam Dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam bolam eh bolam Dorisi yo'q jannatlarga ketgan bolam.